Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. Miyangiz tanangiz haqida qanaqa ma'lumotlarga ega? Tanangiz o'sha kilogrammda, o'sha vaznda va o'sha imkoniyatdadir. Tananing vaznini miyadagi fikrlar o'lchab beradi. Miyangizning ichidagi fikrlarda qorong'ulik, g'amginlik o'zini o'zi ko'mish bo'lsa, tana o'zini yog' bilan ko'madi. Keling, bugun ana shu azobli xotiralar sizni xo'rlovchi voqealar, ginalar, dilxiraliklardan qutilaylik. Semizlik ruhiyatingizni qanaqaligini ifodalayapti. Semizlikni bartaraf qilishning bitta yo'li sizni ko'mayotgan azob, dilxiralik, xotiradagi sizni qiynayotgan voqealardan xalos bo'lish bilan birga olib boriladi. O'zingizni ushlab oling. Qachongacha fikrlaringizni ichingizdagi yig'laydigan ko'z yoshlarini bitta xonaga qamab qo'yasiz. Qachongacha? Keling, ana shu xonaning eshigini ochib, uni ovozlarini tinglaylik. Chuqur nafas oling. Ko'zlaringizni yuming. O'z tanangizdagi va qalbingizdagi og'irlikni va og'riqlarni his qiling. Bolaligingizdagi xafa bo'lgan vaqtlaringizni bir-bir esling. Bu og'riqqa fikran boqing. U qanday og'riyapti? Undan qanaqa zardob va qon tomchilayapti? Bolalikdagi yig'lagan onlaringiz xotirangiz ichida ham yashayapti va yig'layaptimi? Bu og'riqli yara qanaqa malham so'rayapti? Mana shu yarani sabrdan to'qilgan boylam, xursandchilik darmoni va ishonch dorisi bilan boyling. Miyangizning ichidagi ko'z yoshlar yashirib qo'yilgan xonaga, miyangizning ichidagi azob, qubatlar, og'riqlar bor xonaga shifo bering. Ularni xalos qiling. Ana shu eshikni ochib, sizga ana shu og'riqlarni bergan insonlarni kechiring. Keching, voz keching. Bu taqdir edi. Siz bola edingiz. Ammo yelkangiz ko'tardi. Ancha kuchli odamga aylangansiz. Ko'tarib yurmang, orqalamang bu og'riqlarni. Ularni chiqarib yuboring. Ularni kechira oldingizmi? Kechirganingizda mana shu yaraga moviy osmondan nur yog'ilganligini his qiling. Bu boylamni sekin yeching. O'rnida nima bor? Chandiq bor. Demak, oxirgacha kechirmabsiz. Yana nur keldi. Oxirgacha kechiring. Keching bu
azob uqubatli og'riqli fikrlar voqealardan. Nur butun tanangizni egallasin. Xato deb o'ylagan voqealarni sizga qanaqa yordam berganligi haqida o'ylab ko'ring. Qalb oynangizga qarang. Qalbingizda ana shu azobli qona yo'qoldimi? Sizning mana shu tanangiz azobli, og'riqli ginalarga to'la voqea hodisani ko'tarib yurgani yo'qmi? Ana shu og'riqlar yog' bo'lib sizni ko'mayotgani yo'qmi? O'zingizga qarang. Xursand bo'ling. Ana shu sizdan chiqib ketgan og'riqlar yog'larni ham olib ketganligini his qiling. Yuzingizda paydo bo'lgan har bitta tabassumni hurmat qiling. Sochingizga tushgan har bitta oq sochni hurmat qiling. O'zini hurmat qilgan inson haqiqatdan baxtli bo'ladi. Men sizdan nimani ko'rayapman, bilyapsizmi? O'zingizda nimani ko'rsangiz, men sizdan shuni ko'rayapman. O'zingizda xalos bo'lgan, og'riqlardan qutilgan insonni ko'ring. Men sizda o'shani ko'raman. O'zingizda yog'lar og'riqli yaralı xotiralar bilan chiqib ketganini ko'ring. Men sizda shuni ko'raman. Qadraso tanasi o'ziga yoqimli, tabassumi yuziga nur bergan insonsiz bu sizsiz.